Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 28 may 2026 yil, Ellikqal'a tumani, Bo'ston qo'y bozoridamiz. Bugungi narx navoni chiqdi bo'lsa, birgalikda ko'rib chiqamiz. Kanalda yangi obuna bo'lamiz, bir like bosib qo'shib o'tmaymiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, videoni boshlaymiz. Nimaga yetib qolaman? Necha bo'layotir bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rafajon, yaxshi. Yaxshimisiz? 5 milliondan so'radik. 5 so'radingmi? Aytilishicha 5,5. 5,5 mi? Ha, 6. Ha, kelishib beraylik shunda, qon savdoni tushiraylik. Nechaga? Ha, 5 300 chiqdilar. Hay, nechadan bular qo'ylar? Qo'chqorlar, assalomu alaykum. Qo'chqorlar 3 milliondan 3 million 300 gacha. 3 milliondan 3 million 300 deyin. Sirtdag'ilar ana 3,5. Bular 3,5 mi? Bular 3,5 mi yana? Qaytamiz. Aytilgandan kelishamiz-ku. Ovan qaytam bor. Dastlabki so'yib berish shunday narsalarni. Hamma yerga bor. Hamma yerga bormi? Oo, Toshkentga da bor. Toshkentga ham ketami? Kelishsak bo'ldi. Salom keldi gagra. So'yib ham olib borib beraveramiz. Nomerini ayting. Ayt ular nomerini. 97'dan 787 87 58. Yine kelishsak hamma xizmat bor, so'yib berish dastlabki. Ay, satildimi ya? Necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Buni so'rab turibmiz, 3 million 50 ming so'm. 3 million 50 ga. Bitmadimi hali? Hay, qo'chqorlar nechada bu? 5 so'mdan ekan. 5 so'mdan. Hay, so'raldimi bular? Ha? So'raldimi? 46. Nechadan? 43 ga so'radi, anani 46 ga so'radi. 43 46. Ha. Sotilmasa uydan olsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Nomer. 91'dan 266 08 28. Bu necha bu qora? 6 so'm. 6. Sotilmasa uydan olsa bo'ladimi bularni? Bo'ladi. Shu nomerga chiqadi. Aynan shu nomerga telefon etaverasizlar uchisini. Undan bu yoqqa. Necha bo'ldi bu? Aytilish baho 7. Aytilish 7 mi? So'raldimi? 5 ga bir so'radi, 5 200 ga bir so'radi. 5 5 2 dan chiqdilar. Oo. Qo'shimcha ozgina qo'shsalar bir ko'ramiz savdosini. Lekin bu YouTube kanalda salom yo'llasa bo'ladimi? Bo'ladi. Endi salom yo'llayman unda, yuzim ko'rinay. Assalomu alaykum hammaga. O'zbekiston xalqi hayit bilan tabriklayman hammani. Qasim jo'ra. Ishlarga omad. Kutib turibmiz seni. Tezroq qayt. Tashkilni berding. Ha, tashkil ber. Shundan sotilmasa uydan olsa bo'ladimi? Uydan sotaman degan, buni telefon nomeri qoldirmayman lekin. Ha? Ko'p telefonda. Ava bo'lar bo'lmas telefon ko'payib ketadi. Neniki? Bo'stonga Aybekgacha. Bo'ston Oybekgacha aynan. Uyga kelib olsalar chiqish shunda. Bir dona o'zi bu bugun sotilib ketsa topolmay qolamiz. Ha. Bir dona ekan o'zi. Nechadan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Nechadan boshladi? 28'de bura ullu qo'ylar. Bunalar 2,5'dan mine. Mesiyle 2 milyondan kelishib beramiz. Kelishib berilaveradi. Dastlabkini? Ha? Dastlabki Bor dastlabki. izi bor. Ha, bor. Nomer 88'den 88 500 500 87 88. 87 88. Gördüm. Necha bo'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'zlar 18 dan beradirim sana, 1 million 800 dan. 1 million 800 dan bular. Dastlabkisi bilan ketdi Qoraqalpoq bo'yicha. Dastlabki bilan, ha? Ava. Bular ne? Qo'zlarimiz 22 dan. Bular 22 dan. Ava. Qoramiz bor 26 lik. Qora 26 mi? Ava. Bular ham kichkinalar. Kichkinalar bu yoqdiki. Shunda bularni dastlabki so'yib berish, hamma Hammasi bor, xizmati ag'a. bor. Sizning kanalda ko'rib ketsa bo'ldi ag'a. Izi bor. Izi bor ag'a. Qilib ketaversin bemalol. Nomer 95 797 33 88. hamma bo'ladi. Qilib ketaversin. Kulak. Брат, men maydalat turman, siz 4 deb bering man. To'rtta deysizmi? Ava. Iya. Jalab edingiz. 38. 38. 38 chiqib turibdi ekanlar. Biz achundan bilib turib. Hay, sotib bo'ldingizmi mana? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Oz qolibdi. Ay, rahmat. Kecha bo'lmasa. 1800 bular qo'zlar. 1800 dan. Gusarlar 3dan. Gusar 3dan ming. Bular 6dan. Surp qo'chqar bular. Turko'chqar. Tuxumga yuborataman. Zakaz bo'lsa. Zakaz bo'lsa yana bular 6 dan ekan. Bular 1800 Qo'ylar dan. 7dan. Nechadan yubordingiz qo'ylarni? 26dan beraman. 26 dan berib Hamoq bo'ladi. O, uydan bor. Uydan bor. Uydan ketdilar. Uydan ham ikkita beradilar. Nomerini ayting. 9 90dan 595 0206 birdek. Hamoqi nomer. Hamoqida kelishib rahmatjon aka kelsa kelishib beramiz. 50 so'm olib qolib turibdi. 50 so'm qo'yib turibmiz maxi. Yine har doimgidek yine bor. Nomerini aytdik. Og'am o'zi yine. Savdosi bo'lsin. Yaxshi sog' bo'ling, sog'lig'ingiz bersin. Necha bo'ldi bular? Bular har xil uloqlar 1 million 200 dan, qo'chqor qo'zilar 2 million 800, 2 million, 2 million yarim million. Ana bolagachilar 2,5 milliondan. Yana bola 2,5 dan. Bu hamoq bo'ladimi? Bo'ladi hamma. Dastlabki boshqa Hamma xizmatlar. narsa bor. Hamma xizmati bor. Ava, olamiz ham, sotamiz ham. Ha, bo'lsa agar aytsalar olamiz ham. Ava, optim yerlari bo'lsa. Optimallar bo'lsa olamiz ham yana kelishib. Nomerini ayting. 97 643 25 55. Bu yerime chiqaradi. Yana. Izam bor, sotsalar olamiz ham, optim. Assalomu alaykum. Salom. Nechaga bermam dedingiz? 3,5dan bermaydir. 3,5dan. Qo'y bozor. Obunachilar, shu yerda videoni yakunlaymiz. Bundan kecha narx-navolarni tushirib chiqdik. Kanalda yangi obuna bo'lib qo'yishlar, bir like bosib qo'yishni unutmaymiz.